Hamıga salam, slablama, Rahman Rustam, mani video blogum Erkub. Dostlar, ötken videomda man sizlarga qanday kirindir surprizdi ichiga pul yoshirishdi yaqin oylarda hayron qoldirishlarni ko'rsatdim. Bu videomda man sizlarga mana oddiy bananga tillo sirg'alarni yoshirishdi originalni usulda podarka qilish ko'rsataman. Buni ko'ringlar, o'ylayman sizlarga yoqadi video. Dostlar, bana обычный банан. Hiç qayerdan bunu kesmasdan, mana masalan hamma bananda o'zingizlar bilasizlar naklekasi bo'ladi. Bunda nima qilamiz? Mana naklekasini ko'rinish. Bizga bunda pichoq kerak bo'ladi. Naklekani chekkalarini mana qilib belgilab chiqamiz hozir. Prosta belgilab chiqamiz. Mana do'stlar, belgilab chiqdik. Endi esa sekingina naklekani olamiz. Naklekani olgandan keyin, hozir bu banan yopishib qo'yamiz. Mana bizda bu yerda chiziqlar ko'rinyapti. Shundan shu chiziqdan ko'ra, shu naklekani chiziqidan ko'ra, yana maydaroq qilib, teshib qilamiz. Mana do'stlar, shunchagina teshik yetadi. Endi buni asta mana nimasini olib, terisini yana ichida o'zgina shu banan o'zi ну как sizlarga tushuntirsam, juda ham yumshoq bo'lgan mevalardan mana ichini yana o'zgina oldik. Mana do'stlar, endi bu ichiga tillo sirg'amizni qo'yamiz. Kuratma kadar. Bunun için ya uzugan böse böyledi. Yani ondan taşkari halkak sepiçke. Bu ziller fantaziyelere boğulur. Ama tılon koygandan ki yani sekin abratna şu kapkoğunu desek böyledi ki bana joyga yop koyamız. Bundan ki yine ise naklikasını yani şu özümüz çizip koygan çizildan şuna kadar yopuşturamız dostlar. Mana o'zingizlar ko'ryapsizlar, qanday original sovg'a bo'ldi. Agar o'zingizlarni yaxshi ko'rgan qizingizlarni xursand qilmoqchi bo'lsanglar, mana do'stlar originalni podarka berasizlar. Vrodi chiqeri ochilmagan, yechilmagan, ну, hammasi top-toza, lekin ichida tillo sirg'a bor. Qo'rqmanglar, bu hech kim yeyormaydi. Albatta odam tozalagan payti buni сразу ko'rib hayratda qolib, birdan shokda bo'ladi. Man tarafdan proverini bu proverini qilib ko'rganman. I sizlarga ham savet qilaman, shunaqalar mana originalni podarka. Sizlarga Rahmon Rustam, mana video blogim Eku, kanalimga podpisatsiya qilinglar. Keyingi videoda man sizlarga apelsinga yana chiqayerni pavrizat qilmay, apelsinga tillo sepichkani qanday qilib yo'qishni ko'rsataman. Ko'rib boringlar. Oh,